Assalomu alaykum aziz obunachilar. Hafta kuniga yakshanba 12-iyun Farg'ona moshina bozoriga yetib kelganmiz. Sizlar uchun pul toparlardan ko'rsatamiz. Mana akalar, bir boshdan boshlaymiz. Bunisi. Unday mana akalar, sizlar uchun navbatdagisi yili 12 yil. Balonlar yaxshi holatda, qo'sh balon bo'ladi. Ichki holatlariga kelsak, chexollari, poliylari bor. Devalari. 12. Metanda holatlari. Kosmetika bo'lmagan ekan, bu qilish kerak ekan kosmetika. Bitta ikkita bunaqa shilingan joylari bor ekan. Bunda 2012-yil kosmetika qilish kerak. Buni motori qanaqa? Starix. Narxi 12.200 kami bor. 12.200 kami bor. 2012-yil 12.200 kami bor. Dokumentlarda muammo yo'q. Dokumentda muammo yo'q, faqat minasi ekan. Lavensa bo'laverar ekan. Xo'p, navbatdagisi Kia Bongo. Mana 2013-yil kraskasi. Udar kalta yo'q, kosmetika bo'lgan, chexol poliylari bo'lgan. Baytafonlar ishlaydi, hamma yo'q ishlar ekan. Yurgani qancha? Hop, balonlari mana. Chexollar, poliylar bo'lgan, ortiqcha rasxod yo'q, olasiz, minasiz. 2013-yil kosmetika bo'lgan. Mana qo'sh balon, balonlari yaxshi holatda, orqalari. Bittadan laykni bosib qo'yamiz akalar, videomiz manfaatli bo'layotgan bo'lsa gaz. Yo'q, narxi 15.000 kami bor. 15.000 kami bor. Bunisi Bunisi yili 11. Yili 11. 133 talik motor. 133 talik motor ekan, balonlari turbinasi ishlayapti. Izotermiz ekan mana. Chexol poliylar bo'lgan. 11,5 ming kami bor ekan. Kraskasi Kosmetika bo'lgan. Kosmetika bo'lgani. Izotermiz deyishyapti akalar. Balonlari yaxshi holatda, kosmetika bo'lgan ekan. Metan. Xo'p, buni narxi necha pul deysiz? 11,5 ming kami bor. Kia Kia balonlari. Bu ham kosmetika bo'lgan. Yili nechi? 2012 2012 10 ekan. Tepalar. Kosmetika bo'lgan ekan. Yurgan proyektlari. Chexol poli bo'lgan ekan. Balonlari. Narxi 13,5 ming kami bor. 13,5 ming kami Udar bor. kaltagi yo'q. Udar kalta yo'q. Kosmetika bo'lgan. Variant barter bo'ladimi? Qalay mashinalar? Devoga kelishilgan holda barterlari bor ekan. Xo'p, shunisi, mana unisi, mu. Hammasi telefon nomeri bitta. Telefon nomerlari 90lik 633 633 93 06 06. Batafsil ma'lumot 77 77lik 124 124 30 30 44. 44. Batafsil ma'lumot telefon orqali to'ralasi bitta odamga tegishli ikkita nomer. Shunisi mu, mana mana u. Telefon qilib baraka qilib olishlari mumkin. Isuzu sizlar uchun 2012-yil kraskasi родной, kraskasi родной. Balon holatlari. Balonlari ham yaxshi holatda. Ichki holatlari chexol poliylar bo'lgan. Yurgani 650 ming yurgan ekan. Tepalari. Ramalari butun, a? Ramalari butun. Qo'sh balon. Balonlar yangi holatda. Mana Mana akalar, orqadan ko'rinishlari. Buni o'zi ishqibozlari biladi. Mana mashinaligi minganlar albatta biladi. Balonlari yangi holatda, ichki holatlari ham mana chexollar taqib qo'yishgan, o'ylari yo'q. Bu motorlar qanaqa bo'ladi? O'sha eski motor. Eski motor ekan. Rasxodlari yo'q a? Ramalari butun. Necha tonna oladi? 10 tonnagacha olaveradi. 10 tonnagacha olaveradi. Narxi? Narxi 28 ming kam. 28 ming kam bor. Variant barterlar Bor, hamma. kelishilgan holatda. Telefon nomerlar 90lik 90lik 778 778 22 22 77. 77. Dokumentlarda muammo yo'q. Generalni beriladi. Generalni berilaveradi. Mana akalar, telefon qilib, kelib ko'rib, ustalarga ko'rsatib baraka qilib olishlari mumkin. Bu pul toparidan yana bitta 31 chiqib qoldi sizlar uchun. Mana bu holatlari mana. Holatda ichki holatlari akalar. Mehr berilgan ekan. Mana chexol poliylar bor, to'shakchalar solingan, tarbiyalari, bag'lari bor. Tepada bagajlari ham bor ekan, orqalari kenggina mashina. Oldin bunda hokimlar yurgan. Persepi ham bor ekan. Bu perseplar dokumentlari bor hamma. Yo'q. Dokumenti yo'q. Ba'zi dokumentlar to'g'ri. Mashina dokumentlari toza, generalni beriladimi? Ha, beriladi. Yili 98. 98, bulardan kraska so'ralmaydi, narxi 2500 qog'ozdan o'tib beradi. 2500 dan o'tib beriladi, bir sep qo'shib beriladi. Telefon nomerlar 99lik 99lik 245 345 3081. 3081. Batafsil ma'lumot telefon orqali, variant barter bilan naq. Faqat naqqa mana akalar ko'rib kelib tekshirib olishlari mumkin. Videoni akalar shu joyda to'xtatamiz. Videomiz yoqqan bo'lsa layk qizartirib, fikr mulohazalarni kommentariyaga yozib ketamiz. Albatta keyingi safar qana mashinani yozib ket. Qana mashinani obzor qilaylik, kommentariyaga yozib ketamiz.